ochiq dars ko'rsatuvining navbatdagi soni Bobur Bobomurod ishtirokida bo'lib o'tadi. Ijodkor 1968-yilda Buxoro shahrida tug'ilgan. 1995-2008-yillarda Ko'zgudagi odam, Muhabbat odamlari, Umr bahori, Yuragim chimyon taronalari kabi qator she'riy to'plamlari chop etilgan. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi. Mavzuimizni qanaqa belgilaymiz? Manga yaqinroq kitob, hozir chunki dolzarb mavzu bo'lib turibdi. Lekin uni siyqasini chiqarib yuborish kerak emas. Chunki hamma kitob haqida gapirsam g'alati bo'lar ekan. O'qigan ham, o'qimagan ham o'zi kitob haqida gapiradi. Bir joyga borsam, uchrashuvga kitob tarqatyapti. Endi siz sizni qo'lingizdan olsin deb menga kitoblar berishdi, tarqatsam, haligi bir opaxon kelyaptilar-da. Opaxon kelyaptilar. Kitob endi biz endi kitobni olamiz, muallifiga qaraymiz, ichidagi annotatsiyalariga qaraymiz, kitobni bir varaqlab mundarijasini qaraymiz, bo'lmasa nima haqida ekan deb imkon bo'lsa, vaqt bo'lsa tezgina hali varaqlab bitta ikkita yoqadigan joylar chiqsa, o'sha kitobni tanlashga harakat qilamiz. Haligi opaga farqi yo'q. Tarqatilyapti-ku, tekin berilyapti-ku, shu olib qolsa-da. Kema sezdimda shuni so'radim. Kitob nima qilasiz desa agar, endi hamma olyapti, hammaga beryapsiz-ku dedi. A buni nevarangiz bormi, bir bolangiz bormi? Berasmi? Yo, ular hammasi dedi, ishda dedi, ular hammasi dedi, nima bilan dedi. Yo'q, buni olib boringda, ko'rsating. Mana falonchi odam kitob berdi, shuni bir qarachi, nima bor ekan? Ichida nima bor ekan? Shuni meni kitobxonlikka buvim o'rgatgan. Biz ham endi sho'x bola bo'lganmiz, 6 ta bolaning ichida katta bo'lganman, to'ng'ich bo'lganim bilan, lekin buvimni rahmatlikni savodlari yo'q edi. Ular endi o'sha paytlar 20-chi yillarda tug'ilgan bo'lsa, o'tgan asrni alfaytlar, alfbolar o'zgaravergan arabchadan latinchaga, latinchadan kirilchaga o'tib, endi o'sha paytdagi qizlar endi ko'chaga chiqa olmagan, shu bilan savodi chiqmay qolib ketgan. Lekin ota-onasi, otalari rahmatli bobo kalonimiz endi o'qimishli kishi bo'lganlar, davralarda doim ziyoli insonlar bo'lgan, o'sha yerda o'rganganlari qiz bola bilan o'sha yerda o'tirgan kichkina qizcha bo'lib, haligacha ancha paytgacha u kishini yodida xotirasida qolgani uchun keyin bizlarga, nevaralarga aytib berardi, mandan so'rardi. Xo'p, maktabda nimani o'qitding? Bugun maktabga bording, nimani o'qitishdi deb. Mana endi bu mandan so'rayapti ekan, katta kishi mandan so'rayapti ekan deb aytib berardim, ishonardim. Buni balki o'sha yerdagi mavzular ma'nosiga yetmasdilar. Chunki dars-ku, maktabning darsi bunga kerak emas. Lekin bolani qiziqtirish uchun. Keyin kitob, boshqa kitoblaring yo'qmi? U kishi har xil kitoblardan aytib beradilar. Qissalardan, Mashrab qissasidan, yoki esimda bor o'sha Fuzulining g'azallaridan, Maxtum Qulining g'azallaridan, Yassaviyning hikmatlaridan buvim yoddan aytib berar. Chunki o'sha bolalik xotirasida qolgan ekan, otalari aytib berganda xotirasida qolgan, o'zi o'qimagan. Uni nafaqasi kelganda 4 ta chiziqcha qo'yib, qo'l qo'yib olishardi nafaqalarni. Savodlar yo'q edi. Lekin bilim kuchli edi. Tasavvur qiling, Yassaviy hikmatlarini aytib, yana ma'nolaridan aytib berardi. Sufo loyorni, masalan, o'sha payt mumkin emas edi umuman tilga olish. Lekin u kishi bilar edi, aytar edi. Biz endi ulg'aygandan keyin bildik bu insonlarning kimligini, nimalar yozganligini. Aytmoqchimanki, kitob keyin badiiy adabiyotga ham qiziqtirdi u kishi. O'sha ertaklar orqali, cho'pchaklar orqali bizni qiziqtirib, xo'p, ana bu kitobingda nima yozilgan ekan, oxiri nima ekan, xo'p, nima bo'ldi ekan, demak oxiri yaxshilikma tugayapti. O'sha to'g'ri bilan o'g'ri yoki urtoqmoq, shunaqa ertaklar bilan sababi nimaga degan bir hali falsafada bor-ku sabab hodisa, o'sha olib kelardi. Demak bir nima sabab orqali hodisa ro'y berdi, shunaqa narsalarni demak o'rgatgan. Shuning uchun kitob manimcha mavzusi yaqinroq. Man o'ylaymanki, kitobga sizlar befarqmasizlar, ayniqsa kitobni taqdiriga. Uyimizda kitob bo'lmasa bir g'alati bo'lar ekanda. Man aytdim, 6 ta bola, ota ham ishchi bo'lgan, ona ham ishchi bo'lgan, lekin hech qachon uydan kitob arimagan. Man haligacha onamning qo'llari tekkan o'sha mehroddan chayon kitobni yaxshi ko'radilar, Qodiriyli o'sha kitobni. O'shani haligacha olib qo'yganman. Chunki bu kitobni onam o'qigan rahmatli deb. Turli haligi ommaviy axborot vositalari dedik-ku hozir. O'sha paytlar endi bizlar oddiygina gazeta, jurnal derdik. Mushtuman bor edi,
Guliston katta bo'lib chiqardi. U ham bor edi. Saodat degan jurnallar, Fan va turmush degan jurnallar, kechalik yoshlik paydo bo'ldi. Ular va har xil gazetalar, o'sha adabiyot va san'at gazetasidan tortib, turli gazetalargacha uyimizga obuna bo'lardi va shular turardi, taxlam bo'lib turardi. Hozir masalan, sharoit yaxshi. Hammada uyda to'kinlik, lekin kitobga bo'lgan o'sha gazeta jurnallarga bo'lgan e'tibor menimcha avvalgiday emas. Baribir avvalgiday emas. Bu yog'ana karvonlar ketyapti. Shu o'tgan yilning o'zida 1 milliarddan so'mdan ortiq kitob tarqatilibdi. Viloyatlarga o'zimiz ham bordik, yuk mashinalari ortilgan kitoblar olib borildi, tarqatilyapti. Lekin tarqatish yaxshi. Shuni o'qiyapmizmi degan savol ham bor. Chunki kitob bergandan keyin uni albatta o'qimasangiz, bilasizlar, kitobga qarshi ikkita jinoyat bor, ha? Qaysi? Kim biladi? Ha? Birinchi kitobni o'sha yoqib yuborish, ikkinchisi o'sha o'qimaslik. To'g'rimi? Kitob tursa o'qimasa. Bizning vaqtimizda shunday gap bo'lardi. Hamma oilada bo'lmasa ham, ko'pchilik oilada endi qishloq taraflarda ayniqsa ot bo'lardi. To'g'rimi? Eshitganmisizlar, otimiz bo'lardi deyishardi. Lekin hamma uyda mashina bo'lmas edi. To'g'rimi? Hozir qanaqa bo'ldi? Teskarisi bo'ldi. Hamma uyda mashina bor, lekin hamma joyda ot kam. Bizning paytimizda, ana biz oddiy bir oilani misol keltiryapman. Deylik, hamma uyda, ko'pchilik uyda kutubxona bo'lardi. Lekin hammada ham televizor bo'lmas edi. To'g'rimi? Hozirchi? Hamma uyda nechtalar televizorlar bor, hatto oshxonasida alohida televizor, yotoqxonasida alohida televizor, mehmonxonasida alohida, lekin kitobxona kitob kam. Shuning uchun hali aytadi, kiyimlar ko'rdim, ichida odami yo'q, odamlar ko'rdim, ustida kiyimi yo'q. Bu ham xuddi shunaqa. Uylar ko'rdim dedi-ku. Mana masalan ko'p joylarga boraman, mehmonga chaqirishadi, hashamatli uylarni ko'raman, ichida ruh yo'q. Ruh qayerdan paydo bo'ladi? O'sha ma'naviyatdan paydo bo'ladi, ruh o'sha kitobdan paydo bo'ladi, san'at asaridan paydo bo'ladi. O'sha yo'q. Lekin oddiy o'zimiz qatori haligi uylarga borsangiz, shuni oldingizdan kitob chiqardi. Bir u alohida bir nimalardan emas. Derazani rahida turgan bo'ladi, yo xontaxtani ustida, yoki bir chetda turgan bo'ladi, lekin o'sha kitob bo'ladi, ko'zga olovdek ko'rinadi. Qadrdoningizni topganday bo'lasiz. Shuning uchun qadriyatlar ancha o'zgardi demoqchiman, lekin biz kitob o'qigan xalqmiz. Kitobsiz hech kim emasmiz. Mana shu yerda o'tirganlaringizning sababi nima? Boisi nima aslida? Kitob o'qigansizlar. Kitob o'qimaganlarsa, bu yerda o'qimagan, o'tirmagan bo'lardingizlar. Bu dargohda o'qimagan bo'lardingizlar. Qanchadan qancha nimaga erishilgan bo'lsa, kitobning orqasiga erishgan. Biz nimalar haqida maqtanish yaxshi ko'ramiz? Bobolarimiz haqida. Juda hali bobolarimizni yaxshi ko'ramiz. To'g'rimi? Hech o'yladik nimaga shu bobolar bor ekan, shuncha ishlar qilishgan ekan, tamaddunga shuncha hissa qo'shishgan ekan, fan deymizmi, din deymizmi, umuman turli san'at deymizmi, hammasida hissa qo'shgan ekan, hozir nimaga chiqmayaptimiz? Siz o'ylab ko'rdingizlarmi? Yo'q, o'zlarida ishonch yo'qmi? Men shu yerda o'tirgan bo'lishi mumkin. Navoiy ham Lutfiyla ko'rishganda 6 yosh bola bo'lgan. Lekin qoyil qoldirgan. Buni ko'p eshitasizlar, ko'p misol keltirishadi, lekin men ba'zan o'ylayman, nimaga? Yoki Mashrabni o'sha Afoxo'ja tushunmagan ekanlar. Bu yosh yigit, hali o'spirin yigit buncha nima qayerdan deb, bo'lsa o'zlari shayx bo'lgan, katta bir olim bo'lgan. Aytmoqchimanki, endi ko'p o'sha qadriyatlar o'zgarganligini ham veri sabab bo'lsa kerak. O'sha ilmga bo'lgan e'tibor va e'tibor bilan birgalikda o'sha munosabat. Shunchaki diplom uchun o'qiymizmi? Shunchaki bir o'sha kitobni o'rtog'im o'qigan ekan, bir yoki ijtimoiy tarmoqda muhokama qilinayotgan ekan, shu uchun o'qiymizmi, qaraymizmi? Yoki haqiqatan ehtiyoj sezib. Ehtiyoj sezib. Masalan, men
o'sha maktabda o'qiganimda bizga saral bormadizlar, borganlarimiz bor, maktablarga amaliyotga yuborishadi talabalarni. Talabalar kelgan, talabalar endi mendan o'sha payt 5-6 yil, balki 7-8 yil katta talabalar kelganda, ular bilan bahslashganim hali esimda. Ular endi maktab bolasi nimani biladi deb kelishganda, biz hozir boramiz, qoyil qilamiz, biz endi talabamiz, falon-falon joyda o'qiymiz deb kelsa, lekin bitta tirmizak bola turib, ko'p adabiyotlardan aytib berib, ular keyin o'zgarib qolishgan. Men o'zim sezganman, keyinchalik o'sha opalar, endi ular katta edi, opalar derdik. Ancha payt ko'rishganimizda ham keyinchalik hayotda aytishgan, shu maktabga borganda shu bola bizni qoyil qoldirgandi. Chunki yoshimga mos bo'lmagan adabiyotni ham o'qigan ekanmanda. Bizga birov aytmagan, bu sanga mumkin, bu sanga mumkin emas demaganda. Shunisi bo'lgan. A biz sizlar aytishlaringiz kerak. Ukalaringizga albatta, singillaringizga albatta aytishlaringiz kerak. Ana kitob chiqdi. Olgin, o'qigin yoki hozir osonroq bo'lgan o'sha internetga kirsang, ha deb bo'lmag'ur narsalardan ko'ra ora-orada shuni ham qarab qo'ygin. Unaqa hozir imkoniyatlar juda katta. Biz bitta kitobni olish uchun masalan men Buxoroda o'qigan bo'lsam, Toshkentga buyurtma berganmiz. Bir haftada kelgan. Uni ham qo'limga berishmagan. O'sha o'quv zalida o'qib, har kuni 2 soat 2 soat o'qib, konspekt qilib qaytarib berganman. Shunaqa hozir endi unaqa sharoitlar juda oson. Men bobolar haqida gapirayotgandik, bir she'r aytaman, keyin fikrlaringizni bilamiz. Bobolaring kim desa, momolaring kim desa, ko'hna dunyo jim kelsa, Xudo bergan o'zbekka. To'marisu shiroqni, Bobur chekkan firoqni, mozidan nur chiroqni, Xudo bergan o'zbekka. Ulug'bekning ko'zini, Navoiyning so'zini, Shoh Temurning o'zini, Xudo bergan o'zbekka. Tibbiri sinosini, Farobiy dahosini, xos hojib zakosini, Xudo bergan o'zbekka. Jaloliddin mardini, Yassaviy pok gardini, Mashrab nola dardini, Xudo bergan o'zbekka. Al-Xorazmiy ziyosin, Al-Beruniy dunyosin, Shayx Najmiddin kubrosin, Xudo bergan o'zbekka. Buxoriy kitobdorni, Naqshband dil bayorni, Vali Xo'ja ahrorni, Xudo bergan bizlarga. Samarqandiy hikmatin, Marg'inoniy ibratin, Zamaxshariy fikratin, Xudo bergan o'zbekka. Termiziylar, Alloh yor, Shoshiy, Nasafiylar bor, Farg'oniylar ham bedor, Xudo bergan bizlarga. Furqatning furqatini, Muqumiy uzlatini, odamlik xizmatini, Xudo bergan o'zbekka. Nodiray davronni, Fitrat, Cho'lpon, Usmonni, Qodiriydek armonni, Xudo bergan o'zbekka. Oybek tili suyukni, Qahhor dili kuyukni, yana qancha buyukni, Xudo bergan o'zbekka. Bobolaring kim desa, momolaring kim desa, ko'hna dunyo jim kelsa, Xudo bergan bizlarga. Kutubxonachi bo'lishni juda orzu qilganman. O'ylaganman, kutubxonachilarga mazza, chunki 6 ta kutubxonaga a'zo bo'lganman, maktabni kutubxonasi tugatib, keyin shahardagi shu 6 ta, Buxorodagi 6 ta kutubxonaga borganman. Bolalar kutubxonasi, kattalar kutubxonasi, hali kitobning jinnisi bo'lganman. U vaqt do'kondan kitob olish juda qiyin edi. Juda qiyin edi. Yaxshi kitob kelsa, haligi peshta tagiga kirib ketardi. Shunaqa bo'lardi. Uni tanish bilish bilan yoki ustiga sal pul qo'yib olardi. Gazeta jurnallar ham shunaqa edi. O'qiladigan gazetalar hali juda tanish bilishga kelardi. Endi men yosh bola bo'lsam, lekin tanish bilishga kirgan edim. Chunki ular bilardi kitob o'qishimni, o'sha do'kondagilar ham olib qo'yardi. Ana Bobur, ana bunaqa kitob kelibdi deb haligi yaxshi do'konchilar berishardi, opalar menga berishardi. Yoki kutubxonaga borsam, boshida ishonishmagan. Bugun olib ketgan kitobni ertaga olib kelardim-da.
Yo'q, kecha sen bolam o'qimayapsan derdi. Keyin sinab ko'rishardi. Kitobni o'qib, ochib, istagan endi vaqt xotira ham kuchli ekan, istagan varaqda aytsa, aytib davomini aytib berardim. Qoyil qolishardi. Keyin o'sha kutubxonachilar ham qiziqib, sen ana bu kitobni o'qigin, ana bu kitobni o'qigin desa, hali bola bilan ishlashardi. Lekin bola bilan ishlamaydiganlar ham ko'p bo'lgan. Kutubxonachi bo'lishni orzu qilganman. Endi bizning paytimizda kosmonavt bo'lish yoki bir katta bir injener deydik, muhandis bo'lish orzu edi hammaga. Hamma katta-katta narsalar orzu qilardi. Mendan so'rashganda kutubxonachi bo'lmoqchiman desam, hamma kulardi. Katta bo'lsam bilsam, ko'p kutubxonachilar bilan o'zi ham kitob o'qimas ekan. Endi kimnidir kelini, kimdir qizi o'sha oson ishga olib qo'yib kirib qo'ygan, kitobga qiziqmaydi, lekin maylida o'sha joyni changini artib, to'g'rimi? O'sha kitoblarni bir saralab, mana uyimda hozir bilmadim qancha kitob bor. Har yili ana yilni boshida o'zimga maqsad qo'yaman. Shu kitoblarni bir vaqtlar nomlab chiqqanman-da, hali kartoteka qilganman. Lekin u vaqtlar kamida kitobim qolib ketgan. Hozir u kartotekani qilish uchun juda ko'p vaqt kerak-da. Lekin men na uydagilarimga ishona olaman, na shogirdlarimga ishona olaman. O'zim qilishim kerak. Hali o'zim bilishim kerak, qaysi kitobim qayerda turibdi va qaysi ahvolda. Shuning uchun juda kitobga qattiqman. Va o'sha kutubxonachi bo'la olmaganim armoni haligacha bor. O'sha uyimdagi kitoblarimda ko'rinadi. Alohida hatto. Men uylanganimda endi hamma bilasizlar, hozir sizlar ham sev yig'ib borasizlar, mebellar bor, boshqalar bor, ha? Qizlar ayniqsa. Men qo'ymaganman. Kinoyizlar ham biror ko'chasizlar so'rasizlar, ikkita katta servantni usta olib kelib buzib, polkalar yasatib, hali taxtalar qo'ydirib kitob tiqqanmiz. O'sha kitoblarning ichida mani bolalarim katta bo'ldi. Bu haqida hali gap qancha gapirsak kam, lekin kitobni biz o'zimiz aziz qilmasak, biz uchun birov aziz qilmaydi. Biz shunaqa xalq bo'lganmiz. Bir qo'limizda non turgan bo'lsa, bir qo'limizda albatta kitob turgan va o'sha kitob turgan qo'limiz balandroq bo'lgan. Chunki nondan ko'ra biz ko'proq kitobga tashna bo'lganmiz, kitobga och qolganmiz, bir-birimizga kitob ilinganmiz. Savodi bo'lmaganlar o'sha bobomni bobo kalomni esladim-ku, buvimni otasini. O'sha savodi borlar savodi yo'qlarga ilingan, yig'ib gavgashta qilib o'sha kitoblardan o'qib berishgan. Haligi oddiy odamlar, endi o'qila olmagan odamlar tinglab, dunyoda bunaqa gaplar bor ekan-ku, hayotda bunaqa narsalar bor ekan-ku, hayot faqat yeb ichishdan, kiyim kiyishdan iborat emas ekan, faqat to'y qilishdan, sep yig'ishdan iborat emas ekan, hayotda bunaqa ma'nili, bamani narsalar ham bor ekan. Ana bobolar qayerdan paydo bo'lgan? O'sha muhitda o'sgan bolalar qiziqib, yanada ilm qilishga intilib, bizning bobolar shundan paydo bo'lgan. Bizda hozir o'sha qadriyatlar o'zgardi ancha. Shuning uchun menimcha kitob o'qigan yomon bo'lmagan, yomon bo'lmaydi ham. Sizlar ham ana bolajonlar, singiljonlar, qizjon, qizlar, ana yigitlar albatta ertaga talab qiling. Ana kuyovlardan talab qiling. Menga kitob olib keling. Men o'sha payt olgan pulimga xo'p 1 kilo go'sht berardi. Men 1 kilo go'shtning puliga yaxshi bir kitob olib borardim. Shuning uchun biz ongimizga, aqlimizga, qalbimizga ko'proq oziqa bersak, u yoq joy-joyga tushaveradi. O'ylamanglar, xo'p qayerda ishlatdim? Men o'sha maktabda alo o'qiganman. Shuncha beshlarim qayerda qoldi deyman-da, kecha uydagilar bilan gaplashganimda sal bahosi endi pasayganda shu misolni keltirdim-da. Xo'p, algebra kerak bo'lmadi deymiz, geometriya kerak bo'lmadi deymiz, hayotda endi ko'p narsa kerak bo'lmadi deymiz, lekin unaqa emas. U bizni shu dunyodan boxabarligimizni bildiradi. Bexabar bo'lib o'tib ketgandan ko'ra xabaringiz bo'lgani yaxshi-ku. U qayerdadir bizga asqatadi. Menda ham hayotda shunaqa bo'lgan. Ko'p narsa asqatadi. Hali ko'p narsani o'rganishim kerak deyman. Biz referatlarni qo'lda yozardik. O, qancha kitoblarni shu yoyib, undan qarab, bundan qarab referat. Bitta foydalanilgan adabiyotlar. Sizlar ishlatasizmi shu so'zni? Referatning orqasida. Bormishlarsa o'qiysizlarmi o'sha foydalanilgan adabiyotlarni? Yo, nomiga qo'yasizlarmi? Men 32 kitob o'qigan ekanman. Shu referatlarimni bitta oddiy referatda ana kitobning foydasi. Hozir sizlar mayli o'sha yaxshida ijtimoiy tarmoqni ham bo'lgani. Google deysizlar. Bu yoqdan ana deb web chiqarib beradi. Shuni ko'chirishga ham erinamizda kopirit qilib, hali ko'chirib
Beravoramiz, chiqarib beradi, shuni o'tishib qilib domlaga beramiz. Domla ham qiynalmaydi, bor ekan dedi. Kecha o'qigandim dedi. Nariga, ha, nariga talabadan bor edi dedi. Hammasi bitta kitobni o'qibdi dedi. Va o'ylarni qo'yib beradi. Holbuki uni ichiga kirdikmi, uni o'qidikmi, qaysi shu mustaqil o'qish degani shu. Hech kim, ming ana avtorlar zo'r, sharoitlar zo'r, domlalarni eng zo'rlari. O'qi, mazza qil, o'rgan, lekin o'zida bo'lmasa bolani, o'zida harakat bo'lmasa qiyin. Agar o'zida harakat bo'lsa, tog'ni bir chetida yoki vatanni bir puchmog'ida bo'lsam, birmada bo'lsam chiqadi, o'qib o'sha yerdan o'zida harakat bo'lsa. Shuning uchun sharoitni odam o'zi yaratadi. Birovga sharoit yaratib beramiz-ku, ba'zan uni dangasa qilib qo'yamiz. Men o'zimda shunaqa misol bor-da, bolalaringizga qanchalik sharoit yaratib berganingizsari, ular sal dangalashib boraveradi. Holbuki o'zi harakat qilganida, o'zi topganida haqiqat qachon qadrli? O'zingiz topganingizda qadrli. Birov sizga aytgan haqiqat, ha endi aytayapti-da bu, bir aqlli gapda, endi domlada yoki bir nima. Lekin o'zingiz topib, ana berdi ekan-ku men qiynagan savolni javobi desangiz, yoki bir misol ko'rsangiz, menga haligi Martin Edenni o'qiganlar bormi? Ha? O'sha ko'p ta'sir qilgan. Juda qattiq ta'sir qilgan. Men o'zimni o'sha o'spirinlik paytimda qiynalib, nima bo'lar ekan, adabiyotmikin? Chunki adabiyot tarixlariga qiziqardim-da, bu yo'q endi ularga uncha e'tibor yo'qdi. Kerak emasdi. Lekin gumanitar fanlar uncha o'sha paytlar hali qadr yo'qotib turuvdi. Bu yo'ldan ketish kerak, karyera qilish kerakmi degan paytda, xo'p, yozaverib, hali nimani tagiga xon taxtaningda qolavergan. Men hech qachon ko'rsatmaganman yozganlarim, tortinganman. Lekin o'sha Martin Edenni o'qiganimdan keyin ko'p narsa meni ko'zimni ochgan. Juda ko'p narsa menga ayon bo'lgan. O'shani taqdirda o'zimni ko'rgan. Menga o'sha bitta ruh yetmagan o'sha paytlar. To'g'ri-da. Agar lekin insonga agar mashhurlikka ham tayyor bo'lish kerak, pulsizlikka ham tayyor bo'lish kerak, do'sting sotishiga ham tayyor bo'lish kerak, do'stingni yordam berishni ham hamma narsaga, chunki do'sting yordam bersa-yu sen uni qadrini bilmasang, minnatdor bo'lmasang, bundan yomon yo'q. Agar birov seni sotsa, sen unga sabr qilmasang, undan yomon. Bular hammasini kitob o'rgatadi. Shuncha o'sha o'tgan kunlar, o'sha Martin Edenlar yoki Dreiserning asarlari juda haligi nimalar menga ko'p ta'sir qilgan. Endi o'zimizda ham adabiyotlar, endi yoshligimda fors adabiyotini ko'p o'qiganman, til bilganim uchun. Menga yordam bergan o'sha Sadiylar, Sheroziylar, Umar Xayyomlar, yo'q, rus adabiyotini juda yaxshi o'qiganman. Yesenin haligacha men Yesenin bilan xuddi o'rtoqdek gaplashaman. Ko'p narsani yozib qo'yibsizlar deyman. Sergey aka, biz yozmoqchi bo'lgan aytgan gaplarni ko'p narsani yozibsizlar deyman, yoki o'sha Dostoyevskiy. Inson xarakterini Dostoyevskiyda menimcha hali ochib berilgan yozuvchi bo'lmasa kerak, bu yaqin atrofda. Va uni tarixni o'qiganim uchun Rim, qadimgi Rim antik adabiyot deydi, sizlar o'rgansalaringiz kerak, juda kuchli adabiyot o'sha. O'sha Sofokllar, o'sha Yuripidlar, o'sha Safo degan go'zal bir ayol shoirasi bo'lgan ularni. Shularni o'qisalaringiz, ularni o'zini tarixini bir o'qisangiz, odamzod deydi. Ana yashagan ekan-ku odamlar, shunaqa his-tuyg'ular bo'lgan ekan-ku. Va uyg'onish, renessans deydi. Men o'shanda domlam bilan bahslashganman-da, u vaqt endi unaqa aytilmasa, renessans, uyg'onish davri 15-16 asrlar Yevropada shu Da Vinchilar bilan, u yoqda Shakespeare, bu yoqda o'sha Dantelar, boshqalar bilan boshlanib ketgan derdilar. A men bu yerda nimalarni o'qiganman-ku, tarixda haligi o'zimiz endi mustaqil adabiyotlar paydo bo'ldi. Ibn Sinolar, Rodakiylar, bu yog'i shohnomani Firdavslar yozib chiqyapti, bu yog'i qurilishlar, shuncha nimalar bo'lyapti. Bizda renessans, uyg'onish 9-chi, 10-chi, 11-chi, 12-chi asrlarda bo'lgan. Ana Veruniylar chiqqan, verishinchi insonlar chiqqan desam, tonglalar ular hali eski nimada edi-da. Ancha vaqtlashganmiz. Men darsxonadan chiqarib yuborgan paytlar ham bo'lgan. Sen ko'p aqlli ekansan, xalaqit qilyapsan deb. Shuning uchun o'zi kitoblar haqida qaysi kitoblar ta'sir qilgan? Juda ko'p ta'sir qiladi. Va shu narsalarga o'rganinglar. Hayotda bir narsa savol paydo bo'ldi, bir vaziyatga tushib qoldingizlarmi?
Xudo sizlarga bir kitobni yetkazadi, taqdir sizlarga bir kitobni yetkazadi. Va o'sha kitobda albatta bir javobni topasizlar. Menda ko'p shaqa sehrli bir mo'jizaviy narsalar bo'lganda, bir qiynalgan paytlarim yoki bir haqqat izlab yoki bir adolat izlab yoki bir narsa izlab nohaqlikda uchragan paytlarimda qarasam, shu kitobda bor ekanda. Shuning uchun kitobni doim do'st tutinglar. Kitob bitta narsaki, ana do'stimiz bilan biz arazlashib qolsak yoki xayrlashib qolsak yoki ana tugatib maktabdagi do'stlarimizga xayrlashib, har kuni ko'risha olmaymiz. Endi borib ko'rishganda dunyo qarashlar boshqacha, gap so'zlar boshqacha, avvalgidek ham bo'la olmasligingiz mumkin. Hozir ham shunaqa, ertaga ket. Lekin kitob ertaga yana bag'rini ochadi. Sizlar arazlamaydi, o'pkalamaydi, men tashab ketding yoki meni unutib qo'yding demaydi-da, yana o'sha yangi ma'nolar bilan o'zini bag'rini ochadi. Shuning uchun hamisha kitobni do'st tutinglar. Mustaqillikdan keyin adabiyotni tan olasizmi yoki unga boshqacha bir munosabat bildirasizmi? To'g'ri. O'sha Rauf Parfni ham o'sha davrda ko'pchilik tushunmagan. U ham bir xos shoir va xos o'sha davra uchun bo'lgan, lekin Rauf Parfni hayot tarzi, o'zini bir shoirligi, mashrabligi, aliga o'zini bir tutishi ana shoir shunaqa bo'lgan deb ko'p yoshlarni ergashtirgan. Abduvali Qutbiddin yaqinda o'tdilar, Alloh rahmat qilsin. Kishi ham o'sha she'rlarni, masalan, biz o'qisak, ana sizlar o'qisalaringiz rohatlanasizlar. Aliga o'sha osma haqidagi she'rlar, masalan, yoshlikni yodlardim. Aytmoqchimanki, qizimizning gapida jon bor. Kitob o'qigan tushunaveradi-da, lekin asosiy katta oqim, katta qatlam kitob o'qimagan yoki kitobga endi qiziqayotganda biz uni kitobdan qaytarib yubormaylikda, mayli ular ham o'zini o'qisin. Lekin insof bo'lish kerak ijodkorda. Haligi serial bo'lgan narsalarni tiqishtirib yoki daydi qizi daftari yoki shunaqa har xil oldi qoch narsalarni berib, ha? Xalqni didini, did masalasi bu yerda qo'yilyapti-da. Siz aytayotgan gapni javobi did. Odam didiga qarab narsa kiyim tanlaydi-ku, didiga qarab kitob ham tanlaydi. O'sha didni o'tmaslashishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Ana, men teatrlarda odamlar qochdi, kinolardan odam qochdi bir orada, to'g'rimi? Bu hammasi vobasta, bir adabiyotda emas. Orada bir eslanglar, 10 yil, 15 yil oldin kinolarga odamlar bormasdi, teatrlarga umuman odam, teatr halokat darajasiga yetdi. Adabiyot ham xuddi shunaqada, hammasi bir-biridan vobasta, chunki odamlarda talab bo'lmasa, ehtiyoj bo'lmasa, unga yarasha bir siz ham hech narsa bera olmaysiz. Holbuki ijodkor berishi kerak. Berganlar ham bo'ldi. Hali misollar keltiramiz, juda yaxshi narsalar yozganlar ham bo'ldi. Ular hali qizimiz aytganda vaqt o'zini bahosini ham beradi, vaqt o'zini bir munosabatni ham bildiradi, balki uni hozir bizlar tushunmayotgandirmiz. Nima bo'ldi o'shanda? Men aytayotgan davrda bachkanaroq deymiz hozir. Hozir tushunamiz, lekin o'sha payt ura-ur qilib odamlar kirdi. O'sha teatrlarga ham haligi maishiy narsalar qo'yilganda yoki kinolar maishiy bir mavzularda olinganda, haligi adabiyotlar ham, ha? Esanglar varaq-varaq qilib gazetalarda chiqilardi, serial bo'lib kitoblar. Lekin undan xudoga shukr bizlar o'sdik. Hozir talablarimiz boshqacha. Demak, shunga yarasha adabiyot barham bo'ladi, ana kinolar olinyapti. Spektakllar hozir borsangiz boshqacha, kitoblar ham boshqacha. Yozayapti, yozadi, xudo xolasa hali vaqt buni beradi. Adabiyot hali ko'p, menimcha birinchi o'rinda barham adabiyot turadi. O'sha kinoda ham to'g'rimi? Kino adabiyotdan oziqa olish kerak. San'at ham, tasviriy san'at ham hammasi kitob o'qigan odamlardan chiqadi. Shuning uchun kitobni zo'r qilish kerak. Bu bunda sizlar ham bari mas'ulsizlar. Sizlar ham ertaga yaxshi narsalar yozinglar yoki yozilgan narsalarni yaxshi tahlil qilinglar. Yaxshi bizda tanqidchilik yo'q. Nimaga biz o'sha ukam aytgan adabiyot qaysi birini bir ko'rsatdik? O'sha Abdulorovni Abdulorov bo'lishda Abdulla Qahhorlarni roli bo'lgan. To'rt qator narsasini o'zini asariga qo'yganiga hali Abdulla Oripov qancha xursand bo'lgan yoki O'tkir Hoshimovlar qancha xursand bo'lishgan, Erkin Vohidovlar unaqa munaqqidlar yo'qda hozir. Tanqid
kelajak mevasi degan gapni eshitganmiz. Va Said Ahmadning yo'qotganlarim va topganlarim asarida o'qishim bo'yicha Said Ahmadning ustozi Abdulla Qahhor bo'lgan va Said Ahmad asarlarini u juda ham ko'p tanqid qilgan, ya'ni olib kelgan asarlarni qaytarib yuborgan deb eshitganman. Va tanqid hayotimizda muhim rol o'ynash deb o'ylayman. O shaxsan o'zimning hayotimda ham tanqid qilishsa rivojlanishim ko'payadi deb o'ylayman. Sizning tanqidga munosabatingiz qanday va sizning o'zingizga bo'lgan tanqidlarga qanday qaragansiz, ularga qanday javob bergansiz? Shu haqida aytib o'tsangiz juda ham mamnun bo'lardim. Rahmat. O'rinli, menimcha. Endi tanqiddan qo'rqadiganlar bor. Ayniqsa yosh paytingiz, ha? Tasavvur qiling, niholda ustiga do'l tushsa, yomg'ir tushsa maylidi, lekin birdaniga do'l tushsa. Tasavvur qilyapsizlarmi? Shuning uchun yoshlarni tanqid qilganda sal ehtiyot bo'lish kerak. Uni o'sha yaxshilik tomoni bormi? Sezyapsiz-ku, endi siz tajribalisiz, tanqidchisiz, qancha adiblarni po'stagini qoqqansiz. Agar unda bir salohiyatni sezsangiz, albatta uni quloqdan o'sha niholda ham quloqchalari bo'ladi. Sal avaylab-avaylab tagini sal yumshatib, sal o'g'itdan tashab tanqid qilish kerak. Holbuki, ana qo'limga tushding-ku, yaramas, hozir seni ko'rsatib qo'yaman deb buni boplab nima qilsangiz, u o'sha ijodni tashlab ketadi. Men hayotda ko'p ko'rdim shunaqalarni ham. Yoki uni ichida bir qo'rquv paydo bo'lib qoladi, ayniqsa yoshlarda. Shuni yozsam, ertaga bittasi tanqid chiqardi, tarsillab meni bitta solib qoladi deb. Lekin tanqid kerak, xolis tanqid kerak. Tanqidchilik bo'lmasa, baram adabiyotimiz rivojlanadi degan narsadan men yiroqman. Xolis, masalan, mani avlodim, bizning avlodimiz o'sha xolis tanqidni kutib o'tdi. Chunki tanqidchilarga ham kerak bo'lmadi orada, ularning yozganlari chiqmadi, gazetalarga haliga tanqidiy bir maqola borsangiz kimga kerak shu dedi. Tanqidiy o'zi oddiy bir kitobni chiqarish qiyin bo'ldi. Holbuki u tanqidchilik kitobini chiqarish umuman qiyin, kim hech kim kerak bo'lmadi. Shuning uchun tanqidchilarimiz ancha chekindi. Lekin mehnat qilishyapti. O'ylaymanki, haliga sal yo'qotilgan vaqtni ham qamrab olib yaxshi-yaxshi maqolalar bo'ladi, yaxshi bir nimalar bo'ladi. Tanqidchilik kerak. Tanqidni ham qabul qila olish kerak lekin. Ba'zilarimiz bor, ayniqsa yoshlarimiz jizzaki. Ha dedi, ko'ra olmadi-da dedi. O'zi dedi, kim edi-yu, aytgan so'zini qaradi. Yo'q. Bu yaxshi bir narsani olish kerak. Mani ham tanqid qilishganda yoki gazetalarda yozishganida men o'zimni xatolarimni tushunib, ha demak, bu yerda bu narsa bor ekan, bu narsa ketmayapti ekan deb qaytgan va o'sha yo'lga tushib olgan paytlarim bo'lgan. Men minnatdorman. O'sha paytda xafa bo'lgandir, ko'nglim og'rigandir ijodkor sifatida. Yo'q, men tushunmadim degandirman. Lekin o'zim uchun xulosalar chiqarganman. Va lekin yo'limdan qaytmaganman. Yo'l odam yo'lda bardavom bo'laverish kerak, baribir. Mayli, hali ko'rsatuvdan tashqari ham savol javob qilamiz. Juda nima bo'lar? Menga qiziq sizlar nimalaringiz? Qani kim qizim? Dunyoga o'zimcha kelmadim. Kelib ham qoyil ish qilmadim. Chehramga ne bo'lgan bilmadim. Kulsam ham yuzimda g'am mening. Bilindi baloning anchasi. Sovmas alamlar tanchasi. Qolmadi desam ham qanchasi. Kulsam ham izimda jam mening. G'unchaning zavoli gulga xos. Tikanga ayting. G'unchaning zavoli gulga xos. Tikanga yo ayting. Gulmi mos. Sevgidan so'z ochmang iltimos, kulsam ham ko'zimda nam mening. Ko'ngilmi, mehrmi yoki zar, ilindim barchaga barobar, faqat baxt degani birodar, kulsam ham o'zimda kam mening. Hammalaringizga omad tilayman, baxt. Shu baxtli davrlarda ko'rishib turaylik. Rahmat sizlarga. Borlaringizga shukr.